Xitoydan kosmetika zakaz qilsa bo'ladimi deb mendan ko'p qizlar so'rashadi. Bir hafta davomida kursimizga qo'shilgan qizlarga qonunda man qilingan narsalardan boshqa hamma narsa zakaz qilsa bo'ladigan 6 dollarlik karboni beramiz. Toshkent bo'ylab dostavka tekin. Kosmetikalarimiz to'liq obzorini esa istoriyada ko'ring. Kursimizda siz Xitoydan zakaz qilishni noldan boshlab o'rganasiz. Gruppamizda esa bemalol hamma savollaringizga javob olasiz. Mening ismim Shahzoda Bonu. 2 yildan beri Xitoydan zakaz qilaman. Blogim onalik, Xitoydan obzor va yoshlar sirlari haqida. Podpisatsiya qiling. Sizni kutaman.